dasturimiz davom etadi Qo'yonchilik istiqbolli soha bunda kam mablag' sarflab yaxshigina daromadga ega bo'lish mumkin ya'ni ham go'shtidan ham mo'ynasidan foyda ko'rasiz bugun yurtimizda ushbu tarmoqni rivojlantirishga katta e'tibor qaratilgan va ayni jarayonda xalqaro ilg'or tajribalardan foydalanish eng samarali usul ushbu maqsadda o'zbekistonning fransiyadagi elchixonasi tomonidan yurtimizning mas'ul tashkilotlari hamda butun jahon quyonchilik ilmiy assotsiatsiyasi bilan hamkorlikda onlayn seminar tashkil etildi butunjahon quyonchilik ilmiy assotsiatsiyasi prezidenti teri giden ushbu sohani yanada rivojlantirish uchun qulay sharoitlar yaratish bo'yicha o'zbekistonda ko'rilayotgan chora tadbirlarni yuqori baholadi ayni yo'nalishda respublikaning sanoat boshqarmalari bilan samarali hamkorlik qilishga tayyorligini bildirdi va yurtimiz delegatsiyasini kelgusi yil fransiyada bo'lib o'tadigan butunjahon quyonchilik kongresida ishtirok etishga taklif qildi uyushma prezidenti so'zlariga ko'ra tashkilot o'zbekistonni butunjahon quyonchilik ilmiy assotsiatsiyasining to'liq a'zosi sifatida qabul qilishga tayyor bundan tashqari o'zbekistonda uyushmaning filialini ochish bo'yicha hamkorlik shartnomasini imzolash to'g'risida ham kelishuvga erishildi video muloqot davomida uyushma bosh kotibi yevropa mamlakatlarining quyonchilik xo'jaliklarini tashkil etishdagi ilg'or tajribalari bilan o'rtoqlashdi albatta bu jarayonda fransiya belgiya ispaniya argentina shuningdek meksikadagi tajriba natijalari e'tiborga loyiq bosh kotib mahalliy resurslardan foydalangan holda ichki iste'mol uchun quyon yetishtirishdagi muvaffaqiyatli usullardan meksikadagi oilalar uchun mo'ljallangan dasturni alohida ta'kidladi quyonchilikni rivojlantirishda jahon tajribasi tahlil qilinar ekan ishtirokchilar qishloq xo'jaligi uchun mazkur soha eng tejamkor <laughs> deya ta'kidlandi kichik oilaviy fermalar tarmoq rivojlanishida muhim omil bo'lib klasterli yondashuv mahsulot yetishtirishning asosi har ikkala yo'nalish ham o'zbekistonda amalga oshirilayotgani quvonarlidir dedi uyushma bosh kotibi xuan paskal amoris onlayn muloqot yakuni quyonchilik uni ko'paytirish sektorini har tomonlama o'rganish xorijiy tajribadan foydalangan holda klasterlar yaratish bo'yicha loyihalarni birgalikda amalga oshirish maqsadida assotsiatsiya missiyasining o'zbekistonga tashrifi yuzasidan kelishuvga erishildi